Yur, ketaylik bog'larga, yem bo'lmagan zog'larga. Vo, kaltaga raqs yomon qilding. Nomi nima buni? O'layotgan tarakan raqs qalay, jigar? Va, zo'r. Mahallani xotinlari ham aynib ketyaptimi? Komilda xotinimi? Hop, junpaypaqqa jun qilaman. Karomatxon. Qanaqa karomat, amaki? Ya kimsanlar? Sevgidan kuygan chiya bo'ri, kaltakesi. Qo'yag'ila chiya bo'ri bilan kaltakesi qanday topishib olishdi? Кличка yu, amaki. Ya anu pasportingga jinsi degan joyga nima deb yozilgan? M. Ha, sen мулатка, sen милашка. Voh, мужик deb yozilgan. Ya qo'ydi qo'ltiqqa, yig'ishtiray sochingni. Tushunmadim. Amaki, o'rtog'imga tashlamang. Hamma tana a'zoyim jilola olmayman, lekin o'rtog'imga ishonch yo'q. O'rtog'im qoqib tashlaydi. Ya kuchanmay gapir, gemir o'yinchi yulib qoladi. Bolam, bundan ko'ra uyga kir, ota-onani duosini ol, oyoqlarini uqala. Nosbonmi? Gapni bo'ldi-da, mana hozir buyini Amerikan massisi bilan uraman. Biz ham ibratli video olib turamiz. Qanaqa? Do'stning xiyonati. Ko'rsatishchi? Yo'q. Hozir to'nga qamab uraman senlar. Men seni ko'ryapman. Bang.